Men davolatishdan qochmayman, davolatsam o'zimni farzandim, o'zimni qizim. Ha, bu qizingni o'zi boru qadri yo'qmi uyda? Ha, qizingga sovchi bo'lib kelishganda katta katta va'dalar bergandi. Hamma yo'g'ini o'zim qilaman, hamma narsasini o'zim qilib qo'ydim. Voy, qizingizni bersangiz bo'ldi degan edi. Ha, mehnatini qilyapti. Ota-enasiga qarayapti. Ha, bu ozgina dard tortib yotganda haqqi yo'qmi ozgina yotishiga? Yo'q, qachon bir og'rib qolsa, bor ota-onang davolatadi, bor ota-onang davolatadi deb jo'natishaveradi. Sog'lom bo'lib qolsa, olib ketishib mehnatini qildirishadi. Ya qachon bir nevarang og'rib qolsa ham darrov otangnikiga bor deb otasi jo'natadi nega? Men davolatishdan qochmayman. Vazifam qizim, farzandim, jigarim. Ha, kuyoving ham sal mas'uliyatni his qilsinmi? Buni bunaqa hezalakligini bilganimda bermas edim qizimni. Iloji yo'q endi bolalar ajratolmaysan. Ya erkak kishini zimmasida bo'ladi, ayolini, farzand.